Assalomu alaykum hammalaringizga yana bir bor. Bugun 24 aprel 25-yil. Серый цвет zar baxmalimizdan спальный ga mos 1,80 ga 2,20 размер ga keng ko'rpachamiz. Katta ustki ko'rpamiz 2 ga 2,20 размер ga mana tayyor bo'ldi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin bu tuy sarposi uchun mana qavlishlari. Mana. Mana girdiga hamma joyiga paxtasi bir xil borgan. Mana. Bemalol ko'rishlaringiz, baho berishlaringiz mumkin. Kimga shunaqa komplektlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsalaringiz, tikib tayyor qilib beraman. Hozir men sizlarga buni yig'ma holatini ham ko'rsataman. Mana yig'ilgan holatlarini bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Har xil ranglaridan, har xil nusxalaridan tikib tayyor qilib beraman. Paxtalari qalin solingan. Ertaga ham bitta katta ko'rpa, keng ko'rpa yastiqlarimizni zar taftadan ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar tayyorini.